Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam har bitta ishlaringga javob bor, hatto kasal bo'lib yotgandangda ingraganlaringga ham javob berasizlar deganlar. Deganiga ham javob berar ekan. Voy voy deganiga ham javob. Bir og'iz. Ma li hazal kitabi la yughadiru saghiratan va la kabiratan illa ahsoha deydi. Bandalarim qiyomatga borganda kitobni ochib turib, bay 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 bay, bu kattani ham yozolgan ekan, kichkinasini ham yozolgan ekan deydi bandam deganda, hammasini yozaman degan. Shu darajada ishni hisob kitob bo'lgandan keyin, ha bola chaqaga 4 ta 5 ta non bo'lishga yetadigan pulni nosga sarflagandan keyin hisobi bor-da endi uni. Sigaretga sarflagandan keyin bittasi aytadi, bir oylik sigaretni hisoblasam, bir oyda mol berar ekan deydi. Pulini hisoblasam deydi. Chek olar ekanman shuncha narsani havoga tutun qilib deydi. Ha onayki o'zini onasi bolayki o'zini emib turgan shirin ko'kragidan, onasini sutidan eng shirin narsa, lazzat narsasidan sabr qilib turib achchig'i bilan ajrayapti-ku, ajrayapti. Bu yo tishlanmayman deydi, endi ajramayman deydi. Ha seni bundan boshqa yeydigan narsang borki, ajrasang bo'ladi. Onani sutidan ajratib turganda ko'kragiga qalampir surkab yo bolani tiliga igna tiqib olib ajratadi. Ozgina shirin, ozgina achchiq narsa bilan shirin narsadan bola esidan chiqib oladi. Ozgina achchiq narsani ko'radi, shuncha shirin narsa yo'q-da. Sa'diy aytadiki, ozginagina sabr ham achchiq bo'ladi deydi. Ozgina sabr qilasan, shirin narsani esdan chiqarib olasan deydi. Sabr qilgin, birpas iroda qilgin. Hammasiga sabr kerak, iroda kerak. U jannat topish oson emas-da. Qozi xullas gapimizga qaytsak, Qozi Xudo rahmat etgan ekanlar. Shu bandani og'zini ikkita chekkasida farishta turar ekan degan ekanlar. Tilni tagida ham farishta turar ekan bitta. Shu insonni me'dasidan, oshqozonidan bir tomir kelib, shu tomir shu tilni tagida shunday to'xtaydi. U tomirni qilayotgan ishi shuki, bir vodoprovodga o'xshagan, kranga o'xshagan uni jumragi bor. Uni Xudo taborak va taoloning hukmi bilan qachon bandani og'ziga non tushgandagina keyin ochiladi. U nonni eritar ekan o'sha bilan. Eritib yeb oladi. U tupurib ishlab chiqaradigan bir bez o'sha narsa endi. Uni ochadigan farishtasi bor, hammasi muakkil. Hatto shu osmondan shuncha behisob tushayotgan tomchini ham har bittasini bittadan farishta olib tushadiganlar, yomg'irda hamda. Shunga o'xshash uni ham tagida shu bir farishta boriki, uni ovqat tushganda ochadi, ovqat yeb bo'lishingiz bilan yana bekitib qo'yadi. O'sha nos tashlab olgandan keyin o'sha vodoprovodni bekitadigan farishta qochib ketar ekan. O'shani ko'rsang doim nos ichgan odam vodoprovodni ochib turgan uchun tupuraveradi, tupuraveradi der ekanlar. Uni vodoprovodni bekitgan qochib ketgan uniki der ekanlar. Farishta ham hazar qilgan undan. Endi o'sha mubtalo bo'lib qolingan ishni sabr qilish kerak, tashlash kerak endi. Yaxshi ish emas endi, har qalay mo'min odamga yarashmaydi ish endi. O'sha chekaytirgan odamni o'zi ham bir bahona qiladi, o'zi turib-turib biladi endi, ziyonini biladi endi. Borib-borib keyin tishlar tagidan zardoblar chiqib, torat ham silaydigan bo'lib, yonidan pul ketyapti, achiydi, ko'ngli achiydi, mubtalo bo'lib qolgancha, mubtalo bo'lib qoldim shu ishga deydi. O'zi ham rozi emas endi u ishdan. Gapirsangiz achchig'i kelib sizga bahona qilib qo'yaveradi, o'zi ham ichiga ketganingizdan keyin yaxshi gapiryapti, haqiqatda to'g'ri deydi. O'rinli gap gapirib desak, insof bo'lsa shunday deydi. Insof bo'lmasa faqat hamma shitiga yopishib olgan, boshqa gap yo'qmi deydi bular. Xullas yaxshi narsa emas endi. Ko'plari tashlab nosga o'rganib ketdi. Bu qanaqa bo'lar ekan? Unga faqat arzonligi uchun o'rgangan. Sigaret gunoh ekan demaganda, bu arzonroq bu. U nimalarda bizda yerlik nima, uni Tojikiston taraflarida juda haddan tashqari ko'p chiqadi nosli odamlar. Sigaret odatda chekilmaydi. U katta-katta chiroyli mashinalar minib yurgan yigitlar ham yarashmay ekanda. Bunday kiyinib yurgan odam ko'rsangiz, ha o'zi yarashar ekan bunga deysiz. Bu chiroyli kiyim olgan, shuncha og'zini nos tashlaydi, ko'nglingizni shuncha qoldirib yuboradi. Ha bir nimaga bir o'ris yurtiga bir odam borib, Dushanbe какой город desa, Dushanbe зеленый город degan ekan. Hamma joy ko'p-ko'p город. Shu samolyotdan tushsa hamma joyga nos tupurgan. Оказывается, он правильно делает. Gap to'g'ri ekan, hamma joy зеленый город ekan. 95 to'g'risida. Dilozorlik to'g'risida so'rabdilar. Bu sigaretdan ham ko'ra muhimroq masala. Hammamiz ishimiz shu bekorchi bo'lsak, birovga diliga ozor berish bilan xursand bo'lamiz, mazza qilamiz. Hazrati Abdulloh ibn Umar roziyallohu taolo anhu Ka'baga qarab turib aytgan ekanlar. Tavob qilib turib aytganlar. Ey Ka'ba deganlar. Seni sha'ningni, seni Xudo taolo shunday ulug' qilibdiki, iymoni boriki odam qayerda bo'lsa hammasi seni ziyoratingga talpinaveradi. Yer yuzini qayerda bo'lishidan qadimda kelolmaganda doim ko'nglida kelolmaganiga armon bilan yashaydi. Ha, shu yerda bir ko'rmadim deydi. Hojatxonada bo'lsa ham sen tarafga qarab o'tirmaydi. Sen tarafga qarab hatto tupurmaydi agar iymoni mukammal bo'lsa. Seni Xudo taolo shunday aziz qildiki, shunday ulug' qildi-yu, ammo bitta mo'minning qalbi sendan ulug' turadi deganlar. Xudo taolo aytadiki, men shunday azamatli zotman, shunday ulug' zotman, men bu azamatim bilan yerga, u arshga, u osmonga sig'mayman, ammo bitta mo'minning qalbiga sig'averaman degan. Xudo mo'minning qalbiga, Xudo taolo mo'minning qalbini o'zini nazargohi deb qarang. O'zini jilvagohi debdi. Sen deydi Hazrati Bedil bir zotni yaxshi ko'rsang-u, bir ma'shuqang bo'lsa, seni ma'shuqangni oynagini doim bir oynagi bor, u oynagiga qarab o'zini jamolini ko'rib turadigan oynagini sen sindirib qo'ysang, yaxshi ish qildingmi sen deydi. Bir mo'minning qalbini sindirsang, Xudoning nazargohini sindirib qo'ydingmi sen unga? Ko'ngliga ozor berib, yaxshi ish qildingmi sen unga deydi. Alisher Navoiy aytadiki, bir ko'ngil imorati deydi. Bir ko'ngil imorati ming Makka ziyorati. Bitta ko'ngilni obod qilib qo'ying, imorat qilib qo'ying, bitta ko'ngilga bu ming marta Makkani ziyorat qilgandan afzal. U Makka Hazrati Ozarning o'g'li Hazrati Ibrohimni qurgan ibodatxonasi u. U Xudoni bu ko'ngil Xudoning nazargohi u deydi. Sen bir toshdan bo'lgan joyda ziyoratga borayotganda oldingda nechta Ka'balar yuribdi bu yerda. Ota-onani ko'ngli bor, begona odamni qo'ying, nechta ko'ngil ota-onasini ko'ngli ranjib ketgan zotlar nechta? Ota-onani ko'nglini qoldirib yuborganlar. Kecha mana chempionda bir gapni gapirib berdi, to'yda to'y bo'lyapti. Ota bechora namozxon ibodatlik artist olib kelmasdan to'y qilasan desa, o'g'il o'zini o'g'liga to'y qilyapti endi. Otani nevarasiga to'y qilyapti-da endi. Men orzu havasim bor. Men dumbur-dumbur qilib aroq olib kelib to'y qilganman demanman. Deganingda, uttasiga aytgan, otasiga aytolmaydi bu gapni. Otasi nimaga o'g'lim bunaqa qilib to'y qilaman deyapsan? Men mahallada qanaqa qilib bosh ko'taraman? Seni bolang o'g'liga shunaqa qilib to'y qilib berdi deyishdi, men o'lganim yaxshi shu gapdan desa, ha Doniyor aytayapti, o'g'lim xafa bo'lyapti, o'g'lim sinfdoshlariga nima deydi debdi-da, qarang. O'g'ilning rizoligini andishasini qilyaptigan badbaxt otaning rizoligini nazarga olgan yo'q. Otam qanaqa qilib mahallada bosh ko'taradi demayapti-yu, o'g'lim sinfdoshlariga nima deydi deydi, qarang. Ko'ti po'q bo'lib o'g'lini nazarini, gapini e'tiborga olib turgan inson badbaxt otani nazarini bir pulga olmayapti. Sen shu bilan nima bo'lasan endi? Nima topding? Mana to'ying o'tdi, bir kunda o'tdi, nima bo'lding endi? Harom qilib otasi hammadan gap eshitdi endi u kishi bechora. Eng yaxshi odam, qishloqda yaxshi odam hammani oldida bee'tibor bo'lib turibdi-yu, o'g'il bir kunda o'tib ketdi endi. U seni uyingda aytib bergan ashulalaring seni uyingda haykal bo'lib qolarmi deydi endi. Aytib ketdi endi. Harom. Hazrat Hasan Basriy aytganlar, "Ey taqsir, topilay turgan pulni halol haromligini qayerdan bilaylik?" desa, sarflay turgan joyiga qarab turib bilasan deganlar. Haromi ketdimi, topilgan pul harom u. Amakim bittasiga bir amakimiz topay turgan puling seni harom. Sen shunaqa qilib topyapsan, yomon yo'l bilan topyapsan desa, amaki bu topayotgan pullarimiz biz peshana qilib terib qilib topyapmiz deb qo'ygan bolam. Peshana teri bilan pul halol bo'lib qolsa, cho'chqa boqardi ham pul halol bo'lib ketaveradi masalan. Cho'chqa boqar, cho'chqa boqib terlab ketyapti hozir deydi. Peshana teri bilan pul halol bo'lib qolmaydi dedi. O'sha gap shu endi. Pulni halol haromligi peshana teri bilan hisoblanmaydi. Sarflanay turgan joyiga qarab turib hisoblanadi. O'sha rasvo joyga sarflayapti, qiynalib topib turib shu arzga beryapsizmi, pul harom o'sha pul. Aroq olib kelib quyib beryaptimi, orzu havas qarang. Yaxshi insonni olib kelib turib qarang. Bir Xudoni avliyosini olib kelsam uyimga, shuni ko'nglini olsam degan orzu yo'qmi? Shu orzu havas men ham bir quyib berib, mahallani hammasini alkash qilib berib, men bir orzu havas qilgandim. Hamma uyiga men uyimdan chiqib ketib bir kayf bilan tarqab ketsa degan orzu havas qarang. Seni uyingda aroqni ichib olib kirib, nechtasi xotinini urdi, senga hammasi gunohi. Nechtasi kirib olib xotinni talab qo'yib oldi, senga o'shani gunohi. Qara, seni bitta seni qiladigan muborak to'yini barakotini qaragin. Seni kasofatingga nechta odam qolsa. To'yni muboragini qarang. O'sha to'yda eshigini tagida qulluq qilib, to'ylar muborak degan odamni xotini talab bo'ladi. Hazrat Ali Qori aytganlar, gunohni muborakbod qilgan odamni xotini talab bo'ladi deyapti. Hazil emas. Tashqarida turgan mo'ysafid to'yga aralashmaydi u. Begona odam qilyapti. U aroq ham ichmaydi. Tashqarida turib gunohni bular qilaveradi, xush kelibsizlar deb gunohga taklif qilayotgani uchun kofir bo'laveradi. Oson ish bu, qarang. Osongina. Bir og'iz gap bilan gunoh qilmasdan turib, gunohni tahqirlaganligi uchun gunoh bu arzimas. Gunohni Xudo bu do'zaxga olib boradi desa, bu do'zaxga olib boradigan ishga bularni muborak qilib taklif qilyapti. Marhamat, kelaverasizlar mana. Do'zaxning eshigi mana shu yerda. Bepulga bilet beraman shu yerda deganda muborak bo'lsin, unda iymon qoladimi unda deydi. Achinadigan ish, judayam achinadigan ish. Juda xabosat deydi, iflos ish deydi, iflosligi bu. To'g'risida ekan. Qo'yang, shu gapni gapira olmaydi deydigan masala to'g'risida ekan. Odamlarga gapirsangiz, hozir mana o'tiribmizda tepaga tap etib o'lim keldi, hech ketishga ilojimiz yo'q-da endi. Qilaygon ketamiz, majbur ketasan desa, topolmaysiz, iloji yo'q, ketasiz, lekin biz ilojimiz yo'q joyga ketasanmi, hozir o'lib ketasiz, yo'q-da biz. Dasturxon yo'qda qayerga borasiz, dasturxon bo'lmagandan keyin. Olib ketadigan narsamiz yo'q. Bog'roqlarni qo'yib, bola chaqalarni qilib, orzu havaslarni ko'raman deb turganingizda tepangizga o'lim kelsa, o'lmayman desangiz ham tepangizdan o'lim kelib sizni olib ketyapti-yu. O'sha narsa o'ldiruvchini borligiga dalolat qiladi. O'ldiruvchi bor demak. O'ldiruvchi zot bor. Sen xohlamasang ham o'lyaptimi? O'ldiryaptimi seni Xudo taolo? Demak, o'ldiruvchi bor. Aynama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Eng baquvvat hisorlarning ichida, qal'ani ichida bo'lsang ham seni o'lim topib ketaveradi deydi Xudo taolo. O Alisher Navoiyning Qora ko'zim degan she'ri bor. Hamma eshitgan, e'tibor bermaysiz, she'riga e'tibor bersangiz, xazon sipohiga ey bog'bon emas moni deydi. Navoiyning gapini qarang. Xazon sipohiga ey bog'bon emas moni, bu bog'ning tomiga gar ignadin tikan qilsin deydi. Xazonni sipohi degani xazon kuz faslini xazon deydi. Sipohni lashkarda aytadi. Kuzni kelayotgan lashkarni go'yo bir kelayotgan kuz fasli bir lashkarga o'xshasa, sen o'zingni bog'ingni atrofini betonlar bilan o'rab, uxlamaydigan qorovulni qo'yib, hamma joyga anaqangi simxorlarni qo'yib tashlasan ham, u kelgan bog' nima kelib, buni qorovuli bor ekan, biz chetlab o'taylik demaydi. Shu bog'ingni sap-sar qilib baylantirib o'tib ketaveradi. Ajab shunaqa narsa. Hech kim kirolmaydigan joyga kirsang ham, u seni olib ketaveradi ajal. Ajal qo'rqinchli emas, o'lim qo'rqinchli emas, u o'lim kelib qolganda qo'lda bo'shligi qo'rqinchli narsa. Hech narsa bo'lmasligi qo'rqinchli. Hazrat Imom G'azzoliy aytganlar, ey odam, ko'zingni ochgin. Seni Xudo taolo qo'lingda shunday narsani hozir berib qo'yganki, u qabrda yotgan zotlarni ko'rgina, ular qiyomatgacha orzu qiladi. Bir kun emas, bir soat, bir daqiqa chiqsam Alloh deb olsamda armonim yo'q edi deydi. O'shalar orzu qilib qiyomatgacha yetolmaydigan narsa seni qo'lingda hozir naqd turibdi deydi. Qara. Rasvoligimizni qarangda, naqd turibdi. Ey, hojatxonaga borib kelguningizcha 10 marta la ilaha illalloh deb qo'yasiz. Dunyoni savobi-ku. Kalimatani xafifatani alal lisani saqilatani alal mizon mahbubatani indar rahmon. Ikki kalima bor. U kalima taroziga og'ir, lekin tiliga aytishga yengil. Xudoning nazdida mahbub, Xudoning nazdida suyuklik. Subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim. Shu bilan tarozi og'ir bo'lib ketadi. Shu g'animat-ku. Bekor o'tirganda apandini aytib o'tiramiz. Birovni g'iybatini qilib o'tiramiz. Ha, birovni ko'ngliga ozor beramiz. Shuni o'rniga bir marta subhanalloh deng. G'animat hayot g'animat, tiriklik g'animat hozir bizning qo'limizda. Erta endi o'lib ketib qolamiz. Erta endi o'lamiz, hammamiz o'lamiz. Biz achinarli o'ylab ko'ring, hayotga bir keltiring, bir robitai mavut qiling, bir o'limni keltirsangiz, juda ahvolimiz xarob. Eng men yaxshi ko'rgan Sa'diy rahmatullohi alayhi bir gapi bor. Hamma joyda o'lim to'g'risida gap kelsa, shunday hayolimga kelaveradi. Misrda bosh vazirlik qilgan bir odamning tepasiga o'lim kelgan deydi. Misrda bosh vazirlik qiladigan odamlarning otini Aziz deydi. Turkiyaning prezidentini masalan o'sha vaqtlarda podshohni Qaysar degan. Eronning podshohini Kisro degan. Misrda podshohini Muqawqis degan. Yo'inki nimani bosh vazirni Misrda bosh vazirni Aziz degan. Misrda bosh vazirlardan bittasinin tepasiga o'lim lashkarlarni tortib kelib qoldi deydi. Lashkarlarni tortib kelib qolganda hammani qaraganda o'ziga jalb qilib qo'yadigan chiroyli, go'zal yuzlardan go'zalliklar ketib, ranglari sarg'ayib qopti-da endi. Sa'diy aytadi: "Ey odam, quyoshni ko'rgan" deydi. Quyosh butun dunyoni munavvar qiladi, botishdan oldin bir sarg'ayib qoladi deydi. Quyosh sarg'ayishligi tamom shu kun tugadi degani. Ranging o'zgarib qoladi o'limdan oldin. Ehtiyotingni qilgin deydi. Rangi o'zgargandan keyin beparvo bo'lmagin odamdan, undan narsasini so'ragin, vasiyat so'ragin undan, nasihat so'ragin undan. O'sha holat ketdi hali Aziz Misr tepasiga rangi sarg'ayib qolgandan keyin hamma tabiblarni chaqirtirib, qo'li yetgan joydan hamma tabiblar keldi, ahvolini ko'rishdi. Ular ham barmog'ini tishlab qoldi. Ular ham Ibn Sinoning kitobini ham o'qib o'limni dorisini topilmagan edi ular ham deydi. Ular aytibdi, taqsir debdi, endi gapni qo'pol bo'lsa ham aytamiz, shunaqa oxiri damiz ekan, qiladigan nasihatingizni qiling, qiladigan merosingizni beradigan joyingizga bering deb shunaqa debdi. Desa, nasihat kerak bo'lsa, dunyoda odam shu yashab shu oxiri shunaqa qilib xor bo'lib o'lib ketadigan bo'lsa, men dunyoda keling nima ish qildim hozir? Dunyoda baxtli odam o'sha odam ekanki, kiysa-yu kiygizsa o'sha odam yaxshi ekan. O'zi bir narsani kiysa-yu birovga kiygizsa, yesa-yu yedirsa-yu orqasidan hech narsani tashlamasdan ketgan odam baxtli ekan. Alisher Navoiyning gapi bor. Kiyganing eskiradi deydi. Kiyganing eskiradi, kiydirib qo'yganing eskirmaydi. Xudoning huzurida ham turaveradi u deydi. Dunyoda baxtli odam shu ekanki, kiygizsa-yu o'zi kiysa-yu dunyoda bir bola chaqamdir deb orqasidan bir narsa tashlab ketmasa yaxshi ekanda. Hamma qiladigan narsani vaqaddimu li anfusikum deydi Xudo. O'zingdan oldin jo'natgin deydi. Gap qarang, Xudoning buyrug'i bu. Ey bandam, o'zingdan oldin jo'natgin deydi. Bolam orqamdan Xudoy qilsa savob boradi demagin, u seni hisobingdan bormaydi endi u. U bolangni merosi u bo'lgandan keyin seni mulking emas endi u. U bolang senga savobini bag'ishlasa boradi, bag'ishlamasa, qo'ni qo'shni ko'rsin deb riyo uchun qilgan bo'lsa, umuman bormaydi ham senga u. Qiladiganini o'zing g'amingni qilgin. Ertaga ular meros bo'lish bilan ovora bo'ladi sendan keyin. Seni g'amingni qilolmaydi u. Sen qabrda azobda yotganingda seni g'amingni qilmaydi, o'zini g'amini qiladi u bola deydi. Ota meni qiynalib katta qiladi, shunga bir narsa jo'natib yuboray deya olmaydi u. Endi shu vazir shunaqa deb vazir shuni nasihat qilib gapini tugatdi deydi. Sa'diy rahmatullohi Xudo rahmat aytadilarki, hammamiz yodimizda bunday saqlab qolsak, Sa'diy rahmatullohi alayhining bir falsafasi mana shu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Alloh hech qaysi bandasini joyini, boradigan yerini qayer ekanligini ko'rsatmasdan turib hargiz jonini olmaydi debdilar. Gapni ko'rdingizmi? Boradigan joyini qayer ekanligini ko'rmasdan turib Xudo hech kimni jonini olmaydi. O'shaning uchun ba'zi bir odamlarni tobuti uydan tez chiqib ketadi. Nimaga u boradigan joyni ko'rib qolgan u deydilar. Bir xilgina tobuti chiqqisi kelmaydi, nimaga u joyni do'zaxligini ko'rib bo'ldi endi u. Chiqqisi kelmaydi. Hatto payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yelkalaringda olib ketayotgan tobutni tezroq olib boringlar. Agar yaxshi bo'lsa tezroq jannatga olib borgan bo'lasizlar, yomon bo'lsa tezroq yelkalaringdan tashlanglar uni deganlar. Shoshilinglar deydilar. O'shanda o'sha ma'noda o'sha janob payg'ambar alayhissalom yana aytdilarki, Xudo taborak va taolo bandasini o'lishidan oldin ko'ziga oldiga Jannat yo do'zaxga borishligini ko'rsatib turgan vaqtida shu topgan jannatni, topay turgan do'zaxni qaysi amalni evaziga topganini ham ko'rsatib bo'ladi debdilar. Qarang. Dunyoda 70 yil yashaydi. 70 yilda ichida necha ming ishni qilib yuborgan bu. Bitta bandani chiqarib qo'ygan kompyuteri sekundda milliard amalni qilib yuborar ekan. Milliardlab amalni qilib yuboradi. Bir sekundda nechta ishni amalga oshirib, sizga kerak narsani shunday chiqarib beryapti. Xudoy taborak va taoloning qudrati bandani qudrati chalik kelmaydimi? Bir sekundning ichida Xudoy taborak va taolo masalan bir mashina bir urdi birovni, o'sha yerda joni chiqdi. Sekund ichida joni chiqdi. Lekin o'sha yerda o'zida janob Rasulullohning gaplariga muvofiq uni joyini qayerdaligini ham ko'rsatadi. Shu topgan jannatini nima amalni evaziga topganini ham ko'rsatadi. Endi shu gapga muvofiq bir odam joni chiqyapti ekan. Hazrati Sa'diy rahmatulloh alayh aytadilarki, ey odam, o'lay turgan odam tepasiga borib bir qaragin. Har bir o'lguvchi odamning tepasida o'lim bordek, o'lguvchi tepasida bir ish bor. U ish shuki, o'lay turgan odam bitta qo'lini cho'zib turib, bitta qo'lini tortib qo'yadi. Sen kallang qursin deydi. O'ylamaysan. Bu nimaga qo'lini tortdi dadam? Nimaga bitta qo'lini cho'zib qo'ydi demaysan. Ana u hadisni keltiryapti Sa'diy. Ey qaragina, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gaplarini qaragin. Bu o'lib turgan odam haj joyini ko'rdiki endi bu. Joyni jannatligi va do'zaxligini ko'rdi. Yo qilib turgan amallarini savobini, gunohini ko'rdi. Endi bu bolalarga nasihat qilgisi keladi. Ey bolam, buni ishni men xo'p qilgan ekanman. Mana ko'rib turibman ko'zim oldida. Jannat bor ekan shu ishga. Yaxshi mana shu ishlarni qilgan ekanman. Buni ishlar ko'p yomon ish ekan. Shu ishga do'zax bor ekan. Mana hozir ko'rib turibman deb turib bolasiga nasihat qilay deydi-yu, o'limni dahshati tilni bog'lab qo'yadi deydi. Hech yo'q bolasiga rahmi kelgandan qo'li bilan ishora qiladiki, bolam, yaxshilikka qo'ling uzun bo'lsin, yomonlikdan qo'ling kalta bo'lsin demoqchi bo'ladi. Ey bolam, bu qo'l seni ixtiyoringda turganda bu qo'ldan bir yaxshilik chiqsin. Ertaga bu qo'lingni o'rab turib kafanga o'rab qo'ygandan keyin qo'lingdan yaxshilik chiqishi yo'qda tursin, qo'ling o'zi kafandan chiqolmay qoladi deydi Sa'diy. Qo'lingdan yaxshilik chiq. Bu qo'l g'animat bu. Qo'lda jara-jara pullar o'ynab turgani g'animat bu. Ko'nglini olish kerak bo'lgan zotlar nechta dunyoda? Ularning ichida eng birinchisi albatta ota-ona turadi. Yodimizdan chiqarmasligimiz kerakki, dunyoda necha milliard odam bo'lsa, necha ming qarindosh urug'imiz bo'lsa, shular ichida siz bilan meniga jonini berishga tayyor turgan bitta otam bilan bitta onam xolos. Ulardan boshqa na farzandingiz, hammasi sizdan yuz o'girib boshingizga musibat yetganda. Illo ota-ona unday emas. Demak, o'shalarning ko'nglini olishimiz kerak bo'lsa, bo'lmasa o'shalarning orqasidan "Ya Rasululloh, otam o'tgan, onam o'tgan, nima qilay?" desa, janob Rasululloh haqqida sadaqat qilgin. Otangning haqida sadaqat qilgin, kechalar turib namoz o'qib savobini onangga bag'ishlagin dedilar bir sahobaga. Hazrati Husayl ibn Iyoz roziyallohu anhu aytdilar: "Ey inson, seni har kungilik qilib turgan amalingni Xudo taborak va taolo dashti qiyomatda qarindoshlaring ko'rsatadi. Hozir mana siz tirik turibsiz, olami barzaxda hozir mana shu biz ko'rmaydigan olamda Xudo taborak va taolo olami arvohda hamma qilib turgan avlodni amalini Xudo taolo ota-onaga ko'rsataverar ekan. Ey ko'zingni ochgin, bu qilayotgan rasvo ishlaring bilan ota-onani uyaltirmagin" deydilar. Shu dunyoda rasvo qilib uni xijolat qilgani yetaringmi sen? Olam arvohda ham payg'ambarlar huzurida sen xijolat qilmagin ularni sen. Har kungilik qilayotgan ishini Xudo taolo ko'rsatib qo'yishga qodir zot. Xuddi o'shanday savobni ham ko'rsatadi. O'ylang, ota-onangiz bir azobda turgan paytda odam cho'kay turgan odam bir cho'p bo'lsa ham osilgisi keladi. Bir cho'p soyni qirg'og'ida bir nomiga ajriq turgan bo'lsa ham shunga osilar, tobini chiqib ketib qoladi, lekin osiladi endi shunga bo'lsa ham. Xuddi o'shanday odam, o'lik odam bir narsa kutadi endi, farzanddan bir dasturxon kutadi-da. Bir dasturxon kutib turganda farzanddan duo borsinchi, farzanddan 2 rakat namoz borsinchi, ota-ona xursand bo'lmaydimi? Ota-onaning boshi osmonga yetmaydimi olam arvohda? Qarab turibmiz, bo'ldimi? Aksar endi o'zlarini mo'min musulmonman deb o'zini qulog'iga azon aytilganligini bahona qilib, men ham musulmonni xonadonida katta bo'ldim, meni ham iymonim bor deb o'zini xoliqini, o'zini yaratuvchisini tanimay turgan Ichimizda juda ko'payib ketdi. Hammalariga nasihatlarimiz, shu pandimiz, bizni nasihatimizga nasihat deb qabul qilsa, shu ham endi bir odam bir narsani bilmasa gapirmas desa, agar iltimosim, o'tinchim shuda endi faqat hammadanki, hammamiz ham shu ibodatga astoydil bo'lsak endi. Ha, tirikchilik, bu tirikligimiz g'animat bu. Erta qiyomat kuni bu Xudoni huzuriga borganda, o safed bulonga bitta ko'zayli bola kelib gapiradi, o'shani gapiga amal qilib qoldim desangiz, meni ham yuzim yorug' bo'lib qolsa, ha, o'sha amal qilib sizni ham yuzingiz yorug' bo'lsa, ibodatga astoydil mana 24-25 ga kirgan bo'lsak, Xudoni yo'lida ilm o'qib, ibodat qilib xor bo'lganimiz yo'q. Ha, kam bo'lganimiz yo'q. Hali gapda benamozni ham kuni o'tyapti, Xudoni taniganni ham kuni o'tyapti, tanimaganniki ham o'tyapti. Lekin azizroq bo'lib o'tyapti tanigandiki, hurmatda o'tyapti tanigandiki, duo olib o'tyapti. Ha, masalan, otangga la'nat degan yo'q, yo otangga rahmat, senga o'xshagan katta odam katta qilgan bo'lsa deydi, albatta o'qisangiz, bir halol yo'lga yursangiz. Shu yoshlarga nasihatim shu, o'tinchim shuda endi hamma ibodatga astoydil bo'lib qolsak. Shu iloji boricha ilm o'qilsa, mana shundan to'y bo'lsa bo'lar ekan mana. Bu qanaqa qilib to'y bo'lar ekan, bu artist kelmasa ham to'y bo'larmikin, nima bu endi azaga o'xshab o'taveramiz deganlar ham bo'lgandir. Mana bo'lyapti. Yaxshi to'y qilganingizdan keyin yaxshi odam keladi. Ara bilan to'y qilsangiz hamma o'yinchi keladi deydi, qana kim odam keladi? Birov kelib sizga rahmat demaydi. Xo'p, qo'yib berdingizda demaydi. Shunaqa qilib to'y qilsa ham bo'ldi mana. Osongina bir yengillik bilan bir g'am tashvishsiz mahallada to'palang bo'lmasdan, urush bo'lmasdan bo'lib ketyapti. Ara bilan to'y bo'lganda hech bir janjalsiz to'y yo'q. Hammasi janjal bilan tarqaydi. Nari mahalla bu mahalla bilan urushibdi. Ko'p zo'r ekan nari yigitlar yaxshi urdi. O'sha bilan tugayapti to'y. Ki yoshlar ham hammasi niyat shu bo'lsinki, menga Xudo taolo menga bir avvalo yoshlar o'ziga yaxshi solih xotin so'rasin u. O'shanga muvofiq qilib to'y o'tkazishdan Xudodan so'rasin edi. Ibodatli xotin so'rasin, qizlar ibodatli er so'rasin o'ziga, kattalar o'ziga bolasiga ibodatli joydan bir kuyov so'rasin yo kelin so'rasin. To'yni ham shunday qilib o'tkazaman degan niyat qilsin, yaxshiroq bir odam chaqirsam, ahli ilm kelsa, ahli taqvo kelsa, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar, la ya'kul ta'amaka illa taqiyyun, ey ummatim. Ey iflos odamdek qarangda, gapni qarangda. Shayton aroq olib kelgan desa, shaytonning gapiga kirsangiz-u, biz sen bilan menga jonini berib olishga tayyor bo'lgan janob payg'ambar alayhissalom gapini qilmasa-ya, ey ummatim, seni taomingni Xudodan qo'rqadigandan boshqa odam yemasin deyaptilar. Gap qarang. Seni halol qilgan ovqatingni Xudodan qo'rqadigandan boshqa odam yemasin. Va la yutasahib illa mu'minan. Oldingdagi birodaring iymonli odamdan boshqa odam bo'lmasin. Janob Rasululloh oldingdagi odam mo'mindan boshqa bo'lmasin deb, buni oldidagi ulfati shayton. Qiyomat bo'lganda ya laytani lam attakhiz fulanan khalila deydi bandam. Ey koshki ya palonchiga ulfat bo'lmasam bo'lar ekan a devorasan. Shu aytyapti menga. Agar palonchiga ulfat bo'lganda shu menga bir rakat namoz o'qigin, halol bo'lgin desa, zinoga bormagin desa, o'shani gapiga kirardimi? Ha, afsus o'shanga o'rtoq bo'lmabman deysan deydi Xudo taolo. Kim bilan ulfat bo'lib turganingga qaragin, janob Rasul aytibdilar. Kimga ulfat bo'lib turganingga qaragin, odam o'zini ulfatini diniga kirib ketib qoladi deganlar. As-suhbatu mu'assiratun deganlar. Suhbat ta'sir qiladi deganlar. Gapiravergandan keyin qulog'i tagiga kirib, yur u yoqqa boramiz, qimor o'ynagani boramiz degandan u ham ta'sir qiladi. Yaxshi gapni eshitib, u ham ta'sir qiladi, qalbi odamni eriydi. Chunki Xudo taborak va taolo insonni yaxshi-yu yomonni hammasini qabul qiladigan qilib yaratgan. Bir devoriki unga qaysi surat chizsangiz olaveradi. Xunuk surat chizsangiz ham olaveradi. Shu yerdagilarning ko'pini shu yaxshi gapdan bexabar deb ayblaysiz, qilmayapti deysiz, asli shu gapni eshitmagan u bechora ham. Rost gap. Bu ota-ona bechora kallang qo'rg'on, moldan battar bo'lsa. Nasihat qilishni bilmasa, Xudodan qo'rqishni bilmasa, bolani qanaqa qilib ayblayapsiz keyin? U bilan qutulib ketmaydi ham aslida, chunki Xudo taborak va taolo aql bergan unga. Aql bermasa u hayvon bilan bir xil bo'lib qolish kerak edi. Aql bergandan keyin o'zi kitob o'qiydimi, oqtarib borib topadimi, yaxshi yo'lni o'zi topish kerak edi. Unga ayb u, lekin nisbatan olganingizda bir gapirish kerak ekan deysizda, endi gapirish kerak ekan, gapirmasangiz iloji yo'q ekan, baribir suhbat bilan bo'ladi bu hamma ish. U janob payg'ambar alayhissalomning oldilarida daraja topgan zotlar nimaga topgan? Janob Rasululloh suhbat bilan topgan uchun topgan. Sahoba degan suhbat topgan degan. Janob Rasululloh bir og'iz suhbatdan eshitib, o'shalar o'sha darajaga topgan.